Hormanglar, hormanglar yigitlar. Ha, kalni pishatisizlar. Xudo xohlasa, endi biza Mehribonjon bir ajoyib o'zimiz bir setka kabob degan bir taomimiz bor. Ana shuni pishirishni taraddudida turibmiz. Xudo xohlasa. Qo'y go'shidan, lekin haqiqiy bu qo'y go'shidan. Evet, ishonavering. Aha, bo'pti. Kondika biza bilamiz, san'atkorlar yanglangan yerda hangamala, kuy qo'shiqlar bo'ladi. Qani bir hangamaladan, bir kuy qo'shiqlardan tinglasak. Ne dediniz? Bu hangamalar o'zlarimizda-ku. Aha. Yaqinda yine şu Umar Jo'ramiz bir o'tirishmaga borib, ustamizni bir kelsin degan ashulasi bor. Hava. Shuni aytib berib, ey, bundan ariyanda kelsin bo'lmaydi. Hali uni Xudo xohlasa ustamiz ham eshitgandan keyin, "Men aytibman, Umarjon, o'zing aytaver" der uni. Ha, Umarjon, bir aytib berasizmi shuni? Hang bir. Ha. Ha. Men dim qiziq turibman Kondika. Menimcha bu muxlislarimiz uchun ham bir qiziq. Qani bir eshitali bo'lmasa. Bo'ldi, bo'ldi, Xudo xohlasa yana muxlislar ham eshitib, Umarjon, boyagidek bir aytib bering jo'ra. Ey. Ha. Sog' sog'. Qani Umarjon, nechik bo'ldi turing o'tirishma? Endi shu bordikini ziyofata borib, chiroyli ko'p ashulalarni aytdik, o'zlarimiz ashulalarni ijod qilgan ashulalarimni aytdim, ko'p suvoralarni aytdim. Endi Bomrat akani ashulalarini aytdim, Jaloliddin, boshqa ashulalarni aytdik. Endi haqiqiy bo'lgan voqea, bir akaxonimiz "Umarjon, shuncha ashula aytdingiz, Nasrullohni aytdingiz" dedi, Feruz aytdingiz, bir kelsindan aytib bering dedi. Men aytdim, "Usta" dedim, "kelsinni bilaman, sal naroq" dedim. Shu naroq bo'lsam aytavering, Umarjon dedi. O keyin men aytdim, "Ulug'bek aka" dedim, "siz ortqa ekanlarni yaxshi aytasiz. Kelsinni so'rab turibdilar, boshlayveramizmi" desam, "Boshlayver" dedi, orqan yo'l. Esa yaxshi dedim, boshladim lan bir to'g'risidan endi. Pauza kamroq bo'lsin, shunday ne qildik. Borib ayting ay azizim, ko'zlarimga to'tiyang kelsin. Mani bir dastixoni ko'rgali ul podsho kelsin. Ha, yashak. Solib bo'yniga zulfi anbarin mushkul xato kelsin. Mani kulbamni ravshan qilg'ali ul qurziyo kelsin. Umidim bor ranjularin izlab har sabah kelsin. So'zi Ulug'bek aka so'zi, o so'zini so'rasam bu oryana qaraydidan. Keyin oyadagi o'tirgan odam ham shu net manga qaradi, bir qizarib ketdim lan. So'zga men endi men aytib ko'rmayapman axir ustani ashulasi. Bir yerlardan geldi bir so'z. Bahoriy fayzbash degan yerlari bor edi keyin. To'xtamay aytdim, uni ikkinchi qubleta urib beraman. Bahori fayzbash geldi, jahon rangin chaman oldu. Bugun majlis tuzinglar, navbati gul firaqam bo'ldi. Oyoq bosgan yeri sessiz bo'ldi, yosman bo'ldi. Mashoming bo'yidin har soati mushkul o'tan oldi. Bu yo'lda do'stu dushman ay baylar yoqqa kelsin. Endi buni ham aytib bo'ldik. Uchinchi kuplet keldi. Uchinchi kupletda yana qaradim. Shu turibman-da, hech kim yo'q deb turtib yubordim. Oryana qaraydi betar. To'xtamay aytdim buni dedim. Aytdim, ya odam ham eshitib o'tiribdi. Buni dedim, evcenen Bahari Feyz aytavereyim bunu dedim. Bahari Feyz geldi, jahon rangi chaman oldi. Oyoq bosgan yeri sensiz bo'ldi, yosman bo'ldi. Katta pauzaga botimi? Ya'ni yaxshi eshitib o'tiribdilar. Bahor deyapmiz. Aya basqanay yeri sensiz oldu Yasemin buldu maşamın boyida har saati mushkul o'tan oldu. Bu yolda dostu düşman ayblaylar yaxshi kirsin. Katta pauza o'tib ketdim. Endi yana so'zga men boshladi. Yanqadam uxlab. Keyin yana aytdim. Endi yan qadam ham Qo'shiq davom etish. Vam eshitib o'tiribdi. Ya shu onda o'zi aytib bermasmi ekan deb turibman ya bir. Umarjon yashar shuning desa olib ketchakman. Men keyin yana o'ylandim, topmadim so'zni. To'xta dedim oxirini. Buni tamom eting. Tamom eting desam tamom etadigan so'z yo'q. Vamga Jahonni xo'pini ishidi keyin Ulug'bekka chalib o'tiribdi. Keyin oxirini tamom etish kerak axir. Bahori kızlar geldi cihan rengin senin oldu. Bugün beşli sizinler navbeti gül piraqam oldu. Ayaq basqan yeri sessiz bo'ldi, yo'sinan bo'ldi. Mashomin bo'yidi har soati mushkul o'tan bo'ldi. Bu yo'lda do'stu dushman ayb aylar goh goh kelsin yashay. O'zim borsam aytib beraman. O'zimcha zo'r etib tamom etdim shunatib. Boshqa iloji bo'lmadi. Ya odam ham ey rahmat dedi. Shunatib Bahoriy Fayz bilan o'tirdik va shu. Shu aytgandan keyin bahor keldi. Ya bahor ham geldi burada. Ana shunatib quvondik, eplab sovdik. Ay lekin o'rnashtiribsan, u kelsinmi? Yo endi men endi noiloj aytdim. Shu yerda muxlislar so'rab turibdi. Endi u men uchun bir nima dedi bir maktab saboq bo'ldi. Xudo xolasa shu kelsin degan ashulalarni, otajon olim boshqa ashulalarimiz, ko'p ustalarning ashulalarini bundan keyin hammasini yodlab qo'ymasam. Shuni yodlaysan da endi bir yere shu kelsinni yodlab borib aytganingdan sendan so'raydilar shuni. Umarjon shu boyagi jizgi deb aytib bering. To'g'ri, xudo xolasa, to'g'ri. Hay, qani gurring bilan ovqat ham tayyor. Ha, tayyor bo'libdi. Hay, Voy, voy.